Assalomu alaykum, Miss Dila kanalining obunachilari. Bugun sizlar bilan ertalab kuni nonushta uchun tez tayyor bo'ladigan kotletlarni tayyorlaymiz. Buning uchun bizga 4 osh qoshiqda un, o'rta kattalikdagi yarim ta karon, tabga ko'ra tuz, aralashgan priprava hamda 2 tuxum kerak bo'ladi. Birinchi bo'lib yuvib tozalab qo'yilgan karamni to'g'rashdan boshlaymiz. Karamni ikkiga bo'lib olib, yuqa samoncha shaklida to'g'rab olamiz. Iloji boricha yuqa bo'lish kerak. Shu tariqa ingichka qilib barcha karamlarimizni to'g'rab olib, idishga solib ustidan 2 ta tuxumni chaqib solamiz. 2 ta tuxum bilan karamni yaxshilab aralashtirib olamiz. Tabga ko'ra tuz va pripravani ham solib aralashtirib olamiz. Yaxshilab karam bilan pripravalar aralashib bo'lgandan so'ng 3 qoshiqcha un solamiz, aralashtirib ko'ramiz. Keyin agar un kam bo'ladigan bo'lsa yana 1 qoshiqcha, ya'ni 4 qoshiqcha un solamiz. Barcha mahsulotlarimizni yaxshilab aralashtirib olamiz va o'rta olovda qizib turgan tavoga 3-4 qoshiqcha yog' solamiz. Yog'imizdan ustiga endi asosda tayyor bo'lgan aralashmamizni tavoga bir xil tekislikda yoyib olamiz. Aralashma chekalarini joylab qilib tekislab olamiz. Va o'rta olovda tovoni 5 daqiqaga ustini yopib dimlab qo'yamiz. E'tibor beringlar, o'rta olovda bo'lish kerak. Mana sizlar tak qismini ham pishib chiqdi. Tayyor bo'lgan kotletlarimizni o'zimizga qulay usulda qilib, uni chapga qo'yib olamiz. Ya'ni ikki qismini ham pishirib olamiz. Ustini chapga qilib, yana dimlab qo'yamiz. Kesiklardan chiqib ketmasin, kuyib qolishi mumkin. Mana sizlar tayyor kotletlarimiz ham o'zingiz xohlagan usulda bezatib iste'mol qilishingiz mumkin nonushtaga. Yoqimli ishtaha do'stlar, sizlar ham tayyorlab ko'rasizlar degan umiddaman. Videoni yoqqan bo'lsa like va podpisatsiya bo'lishni unutmang. Keyingi videolarda sog'-salomat ko'rishguncha xayrli bo'ling.